Bo'ladi, sizlar bilan men o'sha men Samuray Boy bo'laman. Sizlarga men bugun Minecraft serverini обзор qilib beraman. Qani, go unda. Kirishinglarga kuniga donat keys bersa kerak. Mana bu yerda meni do'stim Uzbegamer X011_ban. Biz do'stmiz, to'g'rimi? Mana hammaga salom, sizlar bilan Uzbegamer X011 ban. Bilasizlarmi? Meni bilyapti. Mana Speedy kirdi hozir. Mana pulimiz 703 ga. Mana har kuni, adashmasam, har kuni shu donat keys beradi sizlarga. Keyin o'chasizlar. Kimdir meni nomimdan kirgan bo'lsa, mana shu invertarimni yarmini berib yuboraman. Shunaqa gaplar. Qayerda endi? Qani? Mana Uzgamer. Mana Uzgamer. Mana bugun agar IP'si kerak bo'lsa, men описание da qoldiraman. Albatta qoldiraman. Xullas, bolalar, video shuni обзор ini qilishga edi. Hammaga xayr. Bu serverni har doimgidek maslahat beraman.